2021-yilda O'zbekistonni nimalar kutmoqda? Barchamiz albatta yaxshilikka umid qilyapmiz. Ammo dunyo hanuz COVID-19 changalida qolyapti. O'zbekiston ham hali undan to'liq qutulmadi. Mamlakat siyosatida esa bu yil eng katta voqea yil oxiriga mo'ljallangan prezidentlik saylovlari bo'lishi kutiladi. Shuningdek, bu yil O'zbekiston o'z mustaqilligining 30 yilligini nishonlaydi. Oldimizda turgan eng yirik savollar: koronavirusdan bu yil xalos bo'lamizmi? Iqtisodda o'sish bo'ladimi? Prezidentlik saylovlarida Shavkat Mirziyoyevga kim raqib bo'ladi? Va u saylovlar demokratik tarzda o'tadimi? Lekin avvaliga hayotimizni falajlagan pandemiya bu yil tugaydimi? Meni nazarimda yil davomida O'zbekiston aholisini va hukumatini pandemiya muammosi bezovta qilishda davom etadi. Lekin yilning o'rtalariga borib, boshqa davlatlar qatori O'zbekistonda ham ommaviy emlash jarayonlari boshlanishi mumkin. Buning uchun O'zbekiston hukumati bor imkoniyatlarni ishga solib, xorijdagi yetakchi vaksinalarni sotib olishga va O'zbekiston aholisini ommaviy emlashga harakat qiladi. Dunyo siyosatida pandemiya davlatlarni va ittifoqlarni jiddiy sinovdan o'tkazdi. Hamda virusdan xalos bo'lishda siyosiy poyga yuzaga keldi va davom etyapti. Bu O'zbekistonga qanday ta'sir qiladi? Bu masalaga ehtiyotkorona yondashishimiz kerak, chunki xorijiy xalqaro tahlilchilar yangi bir termin kiritishdi: vaksina millatchiligi, vaccine nationalism degan tushuncha kiritishdi. Ya'ni turli davlatlar, ayniqsa buyuk qudratli davlatlar o'z tomonidan shu yangi vaksinani ishlab chiqib, o'zinikini faqatgina ma'qullab, o'zinikini maqtab, o'zinikini eng yaxshi, eng sifatli deb reklama qilib, boshqalarnikiga ishonchsiz, ular ishonib bo'lmaydigan degandek bir ma'lumotlar tarqatishyapti. Hattoki vaksina geosiyosati millatchilik bilan yo'g'rilgan deb aytishimiz mumkin. Shuning uchun ham balki O'zbekistonga o'xshagan mamlakatlar bunday bir o'yinlarga juda ham kirishib ketmasligi kerak. Shu paytgacha biz faqatgina Rossiya tomonidan taklif etilgan vaksina emas, Xitoy tomonidan taklif etilgan vaksinani ham O'zbekiston sinovdan o'tkazdi. Menimcha, mana shunday bir qandaydir qiyosiy ko'rilishda qaysi vaksina qanday natija beryapti, oqibatlari qanday deya davom ettirish kerak. Qaysidir bir davlatga og'ish bir maqsadda emas yoki namoyish etish maqsadda emas. Buni geosiyosiy o'lchamidan voz kechish kerak, geosiyosiy o'yiniga aylantirmaslik kerak. Millatning sog'lig'i va faqat sog'lig'i deb o'ylab yondashish kerak. Menimcha shunday bo'ladi ham. Bilmadim, qanchalik Amerikada yoki Yevropada ishlab chiqilgan vaksinalar bizga yetib kelarkin. Buning balki qandaydir tijorat o'lchamlari ham bordir. Oldimizda uzoq va mashaqqatli yo'l turibdi. Albatta qiyin sinovlardan o'tyapmiz. Hozir eng kritik muhim masalalardan biri, masalan, rejim uchun bu prezidentlik saylovlari, kutilayotgan prezidentlik saylovlari va unga tayyorgarlik, uni qanchalik stabil, tinch va kritikalardan xoli o'tkazilish, o'sha rejimning muhim bir masalalarining biriga aylanyapti. O'sha prezident administratsiyasi bo'ladimi, joylarda hokimiyatlar bo'ladimi, universitet rahbarlari bo'ladimi, ular hammasi hozirda mana shu prezidentlik saylovlariga tayyorgarlikni boshlab yuborishgan. O'sha ko'chabay, mahallabay degandek qilib propagandik tadbirlarni уже boshlashgan va bunga tayyorgarlik qizg'in ketmoqda. Bu juda qiziq. Boshqa prezidentlik saylovlaridan ko'ra uning kuchli bir farq tomoni, avvalgi masalan prezidentlik saylovlaridan, shundaki bugungi kunda O'zbekistonda yig'ilib qolgan kritik masalalar juda ko'p. Birinchi o'rinda ekologik muammolar, hozir o'sha bot takrorlanayotgan ekin yerlarning, sug'uriladigan yerlarning, lalmi yerlarning kamayib ketayotganini, yerga bo'lgan tanqislik kuchayib borayotgani, bu birinchi masala. Ikkinchi masala bu o'sha eskirgan infrastrukturani deb joylarda o'sha aholining birinchi ehtiyoj masalalari bo'lgan elektr energiya yoki gaz ta'minoti qoniqarli darajada emas. Albatta, bu kichik-kichik yig'ilib borayotgan kritik muammolar oxir oqibatda katta bir ijtimoiy, siyosiy, emotsional bir harakatga aylanishi mumkin. Shuning uchun 2021-yilda bu masala juda ham kuchayapti. Albatta, bu destabillikka olib keladi degani emas. Bugungi 2021-yildagi bo'ladigan o'sha prezidentlik saylovlari tamomila o'zgargan o'zbek jamiyati bilan ishirishga majbur. 3-chi renessans poydevorini kim tashkil qiladi degan savol albatta unga aniq
javob bor. Faqat va faqat sizlar. Boz ustiga o'sha saylov huquqini nafaqat mustaqillik davrida, balki 90-yil yillarini isla olmaydigan, ko'rmagan, bolaligida ham bular to'xtash kelmagan yosh avlodni siyosiy maydonga, siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy maydonga kirib kelyapti. Ularni o'sha 90-yil yillardagi tustup olmonlar bilan chalg'i bo'lmaydi. Ular buni tushunishmaydi. Ular tamomila boshqa bir siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy muhitda o'sishgan. Prezident Mirziyoyev o'zining Oliy Majlisdagi oxirgi yillik chiqishida prezident saylovlari xalqaro demokratik tamoyillar asosida yuksak saviyada tashkil etilishini aytdi. Rabbimovga ko'ra, prezident marhum Islom Karimovdan farqli o'laroq o'zining 5 yillik muddatini uzaytirmaganining o'zi yaxshi ishora. Lekin bu safar Shavkat Mirziyoyev prezidentlik vakolat muddatini saylovlarni o'z vaqtida o'tkazmoqchi va bu O'zbekiston uchun yaxshi yangilik hisoblanadi. Ikkinchi farqli tomon O'zbekiston ijtimoiy tafakkuridagi qo'rquv o'tgan 5 yil davomida jiddiy bir shaklda eridi deyishimiz mumkin. Bugun O'zbekistonda ommaviy axborot vositalarining anchagina erkinlashganini ko'rdik. Ijtimoiy tarmoqlar nihoyatda faollashgan, blogerlar O'zbekistonning ichkarisida va tashqarisida, jurnalistlar nihoyatda faol. O'zbekistonda anchagina bir tanqidiy siyosiy ruhiyat shakllanib ulgurdi. Ammo shakllanib bo'ldimi? Va matbuot haqiqatdan erkinmi? Mamlakat ichkarisidagi ba'zi jurnalistlar bu bahoga to'la qo'shilishmaydi. Operatorimni qayoqqa olib ketyapsizlar? Sizlardan savol so'rayapman. Qayoqqa olib ketyapsizlar? Men operatorimni mana ichki ishlar, Sirdaryo ichki ishlari. Demokratik davlatlarda davlat rahbarining saylovlari matbuotda o'ta qizg'in bahsu munozaralar bilan o'tadi. Xo'sh, O'zbekiston bu yil qanday yo'l tutarkin? Saylov oldidan matbuot 4 yil avval bizga katta umid berilgan bo'lsa, saylov oldidan man nazarimda bu yil ham, bu yil ham saylov yili, bu yil ham yana umidlarimiz yangilansa kerak deb o'ylayman. Bu hamma davlatda saylov oldi bo'ladigan vaziyat, variatsiyadir balki. Bu yil bizning umidlarimiz yana yangilansa kerak. Yana matbuotga nisbatan erkinlik bo'lsa kerak, chunki yuqoridagilar erkin matbuotga ko'nikishga majbur ortiq yopuvsha bo'lmaydi. Yopuvshashga harakat qilib, maqtovlarni ko'paytirgan bilan O'zbekiston 24da ijtimoiy tarmoqlarda real vaziyat ochilib qolyapti. 4 yil oldin matbuotni bundan keyin erkin bo'lishiga ishongandik. Islohotlarni real bo'lishiga ishongandik. Lekin mana shu o'tgan 4 yil biz ko'rdikki, matbuot erkin bo'lishga harakat qildi. Matbuot erkinligi kurash davom etdi erkin bo'lishga. Chunki jurnalistlarimiz tobora jiddiy mavzularni tahlil qilishga harakat qilishyapti. Tobora oldin ochiq bo'lmagan mavzularni ham yoritishyapti. Va shu o'rinda yuqoridagilar ham jurnalistlarni tizginni tortib turishga harakat qilishyapti. Ochiq tasdiqlaganlar ham bo'lyapti, yopiq tasdiqlaganlar ham bo'lyapti. Ya'ni jurnalistligi blogerlarga tahdidlar bo'lganini ham ko'rdik. Shu bilan birga ommaviy axborot vositalarida bir e'lon qilingan materiallar turistor bo'lib yo'q bo'lib qolganini ham ko'rdik. Shaxsan o'zim ham faoliyatimda tahdidlarga ham duch keldim. Materiallarim saytga qo'yilgandan keyin yo'q bo'lib qolganiga ham duch keldim. Kurash davom etyapti degan bo'lardim. Mayli, prezidentlik saylovlari arafasida matbuot erkin ham bo'ldi deylik. Ammo bu erkin matbuot O'zbekistonda nimani muhokama qiladi? Muhokama mavzusi uchun ta'bir joiz bo'lsa arziydigan prezidentga raqiblar va ularning muqobil dasturlari tanlov bo'ladimi? Prezident Mirziyoyevning hozir obro'si, reformator sifatida qilgan qadamlari, ichki va tashqi siyosatda muvaffaqiyatlar, yutuqlar yetarli darajada unga bir imij yaratdi. Deb o'ylayman. Va bu image unga bir siyosiy kapitalni taqdim etsak ham mubolag'a bo'lmaydi. Bu birinchi sabab. Ikkinchisi, shu paytgacha menimcha hali unga bir raqobatbardosh bo'ladigan siyosiy alternativa figura, ya'ni nomzod paydo bo'lganicha yo'q. Baribir alternativ yechimlarni yoki alternativ dastur bilan chiqa oladigan nomzod mavjud emas. Biron bir partiya bunga, meni nazarimda, bu shaxsiy fikrim, qodir emas mana shunday bir alternativ nomzodni ilgari surishga, xalq ya'ni qo'llab-quvvatlaydigan darajada obro'li bir siyosiy nomzodni
taklif etishga. Shu yilgi prezidentlik saylovlarida yangi siyosiy partiyalar va yangi partiyalarning nomzodlari ishtirok etish ehtimoli nihoyatda past. O'zbekiston saylov kodeksining talablariga ko'ra saylov kampaniyasi prezident vakolatlari tugashiga 3 oy qolganda e'lon qilinishi kerak, kamida 3 oy oldin. Va mana shu saylov kampaniyasi e'lon qilinishidan kamida 4 oy oldin ro'yxatdan o'tgan siyosiy partiyalargina saylovda ishtirok etishi va nomzod ko'rsatishi huquqi bo'ladi. Demak, juda ham sanoqli oylar qolyapti mana shu jarayon protsedura boshlanishiga va meni nazarimda bu saylovlarda ham 5 ta siyosiy partiya nomzod ko'rsata oladi xolos. Lekin oliy hokimiyat shu yil mustaqillik bayrami atrofida juda ham katta jiddiy bo'lgan jamiyat uchun intiqlik bilan kutilayotgan ma'muriy, siyosiy va iqtisodiy islohot tashabbuslarini olg'a surishi mumkin va mana shu fonda jamiyatning hokimiyatga bo'lgan ishonchini yanada yangilash va hokimiyatning legitimligini oshirishga harakatlar bo'ladi. Iqtisodchi COVID-19 pandemiyasi fuqarolarning bandligi, farovonligi va daromadlarining pasayishiga olib keldi. Ayni damda Jahon banki agar mamlakat bo'ylab karantin qayta kiritilmasa, 2021 yilda O'zbekiston yalpi ichki mahsuloti o'sishi 4.3%gacha bo'lishini prognoz qilmoqda. Bu bashorat qanchalar asosli? Men nazarimda bu prognoz amalga oshirilishi mumkin agar avvalo emlash, COVID-ga qarshi emlash muvaffaqiyatli o'tsa va iqtisodiyot yanada ochila boshlansa, sektorlar normal holatga qaytib ish yuritsa, o'sish ta'minlanishi mumkin. Mehnat muhojirlaridan, Rossiyadan, chet eldan O'zbekistonga jo'natilayotgan mablag'lar oshirilishi mumkin. Demak, pul o'tkazmalari miqdori avval 20%ga kamaygan edi, keyin asta-sekin, demak, Rossiyada tiklanishdan keyin bu pul mablag'lari miqdori tiklandi va deyarli, demak, avvalgi holatga kelib qolgan va albatta bizning doimiy sheriklarimizning iqtisodlari o'ssa, bu degani albatta bizdan u yerga jo'natiladigan tovarlarimizga ehtiyoj ko'tariladi va bu ham albatta ijobiy ta'sir etishi mumkin O'zbekiston iqtisodiyotiga. 2021 yilda aynan shu xususiylashtirish shaffof o'tsa va davlat anchagina foyda olsa, aynan shu davlat aktivlaridan yoki xususiylashtirilgan korxonalardan albatta byudjet daromad ko'rsa, bu ham ijobiy ta'sir etadi iqtisodiy o'sishga. Lekin salbiy taraflari ham bor. Ulardan bittasi albatta pandemiya sabab kambag'al oshgan, Markaziy Osiyoni o'zida 60%ga, Jahon bankining prognozi bo'yicha o'sgan, O'zbekiston o'zida taxminan 2 million odam yana kambag'allikka duchor bo'lgan va kelgusi yilda aynan shu odamlarni qashshoqlikdan olib chiqish masalasi ko'riladi. O'zbekiston iqtisodiga ta'sir qiladigan yirik omillardan biri albatta uning qanday ittifoqlarga qo'shilishiga ham bog'liq. 2020 yilda O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi maqomida kirgani mamlakat tarixidagi yirik qadam bo'ldi. Ammo ko'p tahlilchilar uning iqtisodiydan ko'ra siyosiy tuzilma ekanidan xavotirdalar. Mening nazarimda shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga O'zbekistonning qo'shilishi, garchi shu kamtarona gapirsak, kuzatuvchi maqomida bo'lsa ham, bu kerak emas bir ortiqcha qadam bo'ldi. Chunki bu tashkilotning o'zining mana shu tabiati, uning xarakteristikalari shundan dalolat beryaptiki, u hali to'laqonli bir tenglar orasidagi bir birlashuv emas va juda ham ko'zga yaqqol tashlangan geopolitik, geosiyosiy ma'no mohiyatiga ega bo'lgan tashkilot. Unda yagona bir buyuk davlat, ya'ni Rossiya ustuvor bo'lib gegemoniya bir holatida turib qolganlar esa unga teng ravishda bir ishtirok etadigan tashkilot emas. Shuning uchun ham unga qo'shilish biroz bir ziddiyatli bo'ldi deb tushunaman. Qaysidir ma'noda bir paradoksal holat. Ko'ramiz albatta keyingi yillarda bu maqom qanday davom etarkin. Ba'zi sharhlovchilar O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi sifatida kirishi uning tez orada to'laqonli a'zo bo'lishi yo'lida atigi bir bosqich bo'lganiga ishonishadi. Ammo bu a'zolik yaqin kelajakda yuz berarmikan? O'zbekistonni a'zo bo'lishi yo bo'lmasligi haqida meni prognozlarim bo'yicha
ikkala yo'nalish bo'yicha, demak, Jahon savdo tashkilotiga va Yevrosiyo iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga kirish yuzasidan harakatlar boshlanib ketgan va davom ettiriladi, lekin kelgusi yilda bu tashkilotlarga O'zbekiston a'zo bo'lmaydi. Jahon savdo tashkilotiga a'zolik masalasi mana kundek ravshan vaqtni talab etadi va bu jarayon 1-2 yilda amalga oshirilmaydi. Juda ko'p muzokaralardan keyin amalga oshiriladi. Yevrosiyo iqtisodiy tashkilotiga kelsak, bu tashkilot juda ko'p nafaqat iqtisodiy balki siyosiy maqsadlarni oldiga qo'ygan va O'zbekiston buni juda yaxshi anglagan deb bilaman. Lekin yana bitta jihat, keyingi yil bu saylov oldi yili va saylov oldi yilida bunday keskin burilishlarni menimcha hozirgi administratsiya bunaqa keskin burilishlarga bormaydi, chunki bu tashkilotga kirish masalasi hamma tomonda yo ko'pchilik tomonidan O'zbekistonda qo'llab quvvatlanmayapti. Xalqaro sahnada esa Amerika Qo'shma Shtatlari bu yilni yangi prezident bilan boshlayapti. U yaqin kunlarda rasman ish boshlaydi. G'arbda ko'pgina siyosiy tahlilchilar 2021 yil Xitoyning tobora o'sib borayotgan kuch qudratini jilovlashga bag'ishlangan yil bo'lishini bashorat etishyapti. Pandemiya ortidan g'arbda asosan ikkita narsada Xitoyga ishonib bo'lmaslik kerak degan fikr ko'p aytilyapti. Eng muhim mahsulotlar ta'minoti va 5G texnologiyasi. Bu manzara O'zbekistonga qanday ta'sir qilarkin? Geosiyosiy nuqtai nazardan O'zbekistonga bo'lgan g'arbning e'tibori nihoyatda oshadi. Jo Baydenning Amerika hokimiyatiga kelishi O'zbekistonga bo'lgan, Markaziy Osiyoga bo'lgan e'tiborni qaytadan ko'rib chiqishni taqozo qiladi. Biz bilamizki, Amerikaning yangi ma'muriyati bir tomondan Putin Rossiyasiga bosimlar qilish niyatida, ikkinchi tomondan Xitoy avtoritar Xitoyning ham global salohiyatini tegib turishga harakat qilmoqchi. Va shuning uchunki O'zbekistonni, Markaziy Osiyoni, Qozog'istonni G'arb koalitsiyasida ishtirok etishga da'vatlar borgan sari kuchayib boradi. Agarki Rossiyada ba'zi bir rossiyalik ekspertlar aytganidek transformatsiya, hokimiyat o'zgarishi boshlanadigan bo'lsa, bu O'zbekiston geosiyosiy mustaqilligi uchun qo'shimcha imkoniyatlar, qo'shimcha dividendlar beradi. Lekin mana shu 21 yilda Markaziy Osiyodagi geosiyosiy vaziyat meni nazarimda oldingi yillarga qaraganda anchagina jadal bo'ladi deyishimiz mumkin. Ya'ni Markaziy Osiyoning O'zbekistonning geosiyosiy faolligiga G'arb koalitsiyasida ishtirok etishga da'vatlar yoki Rossiyaning loyihalariga qo'shilmaslik da'vatlari har doimgidan ham kuchli bo'ladi deyishimiz mumkin.